Ulandım hamma masafadan katnaşıyordu. Yaxşı, rahmat. Assalamu alaikum, hürmetli komisiya azaları, kadirli majlis iştirakçıları. Avvalo barchangizni kirib kelayotgan yangi 2023 yıl bayramı bilan chin dildan tabriklayman. Sizlarni har doim bo'lgani kabi shu kunlarda ham sihat salomatlikda va yaxshi kayfiyatda ko'rib turganimdan bag'oyat xursandman. Davlatimiz rahbarining tashabbuslari bilan amalga oshirilayotgan keng ko'lamli tarixiy islohotlar samarasida yakuniga yetayotgan yil ham mehnatkash xalqimiz, yangi O'zbekistonimiz uchun ulkan o'zgarishlar va muvaffaqiyatlar yili bo'ldi desam mubolag'a bo'lmaydi. Mamlakatimizning xalqaro nufuzi ham yanada yuksaldi. Bu yuksalishda Markaziy saylov komissiyasida ham butun mamlakatimiz saylov tizimida mehnat qilayotgan ko'p sonli hamkasblarimizning ham munosib hissasi bor. Bu hammamizning faxrimizdir. Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning Oliy Majlis va O'zbekiston xalqiga murojaatnomasida alohida ta'kidlanganidek, jonajon O'zbekistonimizning milliy rivojlanishini yangi davrga dadil qadam qo'ymoqda. Hayotimizning barcha jabhalarida ulkan o'zgarishlar yuz bermoqda deb alohida ta'kidlab o'tdilar. O'zbekiston deb atalmish katta va inoq oilaning har bir a'zosi tinch va farovon hayot kechirishi uchun zarur shart-sharoitlar yaratish yo'lida tinimsiz izlanishlar olib borilmoqda. Zero yuksak taraqqiyotga faqat mashaqqatli va jasoratli mehnat orqali erishiladi. Hurmatli komissiya a'zolari, video selektor tarzida o'tkazilayotgan bugungi yig'ilishimizda Markaziy saylov komissiya a'zolaridan ikki nafari uzrli sabablarga ko'ra ishtirok etmayaptilar. Komissiya a'zolarining 19 nafari bugungi majlisda ishtirok etishmoqda. Majlisimiz vakolatli, shuning uchun ijozatlaringiz bilan majlisimizni ochiq deb e'lon qilaman. Majlisimizning kun tartibi komissiya a'zolariga tarqatilgan. Kun tartibiga kiritilgan masalalar bo'yicha e'tiroz va qo'shimchalar bormi? Yo'q bo'lsa, ovozga qo'ysam bo'ladi-a? Munosabat bildirsanglar, rozilar, qo'l ko'tarib studiyadan rahmat. Qarshilar bir ovozdan kun tartibimiz tasdiqlandi. Hurmatli komissiya a'zolari, kun tartibidagi birinchi masala Farhod O'rozboyevich Ermanovni O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati a'zolari ro'yxatdan chiqarish to'g'risida. Xabaringiz bor, Xorazm viloyati hokimi lavozimida ishlab kelayotgan Farhod O'rozboyevich Ermanov Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qori Kengesining 2022 yil 17 dekabrdagi 295 sonlar qaroriga asosan Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashining raisi lavozimiga tayinlandi. Shu munosabat bilan yozma ariza berib, senatorlik vakolati muddatdan ilgari tugatilishini so'raganlar. Kun tartibiga ushbu masala bo'yicha kimda qanday savollar va fikr bor? Ma'qulmi? Fikr mulohazalar yo'q bo'lsa, kun tartibidagi birinchi masala bo'yicha qaror loyihasi hammalarga tarqatilgan. Shu qaror loyihasini ovozga qo'ysak bo'ladimi? Xudoyor Tashayev, sizda qandaydir qo'shimchalar bormi? Yo'q. Unday bo'lsa, kun tartibidagi masala bo'yicha qaror loyihasini ovozga qo'yaman. Rozilar? Rahmat. Qarshilar? Suvdan qarshilar? Betaraflar yo'q. Qaror bir og'iz ovozdan qabul qilindi. Hurmatli komissiya a'zolari, kun tartibidagi ikkinchi masala O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi deputati Rasul Xidralievich Kusherbayevning vakolatini muddatdan ilgari tugatish to'g'risida. 95-chi Chinoz saylov okrugidan saylangan
O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasining deputati, tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasining a'zosi Rasul Qidralich Kusherbayev o'z vakolatlarini zimmasidan soqit qilish haqida yozma ariza berganlar. Kun tartibidagi ushbu ikkinchi masala bo'yicha kimda qanday savollar, fikr mulohazalar bor? Marhamat. Sababini ko'rsatmaganlar arizada. Shuning uchun sababini mana arizalari bizga turibdi. Shuning uchun arizalarni ularni haqqi bor. Qonunchilik doirasida shu arizalarni ariza masalasida bugun ikkinchi masalamiz qilib turilgan. Marhamat. Hurmatli komissiya a'zolari, hammalaringiz xabarlaringiz bor. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi deputatining va senat a'zosining maqomi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining 4-chi moddasiga muvofiq deputatning Qonunchilik palatasi vakolatlari muddatiga saylanadi. Senatorlarimiz senatning vakolatlari muddatiga saylanadi va tayinlanadi. Deputatning senatorning vakolatlari quyidagi hollarda muddatdan ilgari tugatilishi mumkin. Birinchidan, mana shu yerda o'z vakolatlarini zimmasidan soqit qilish haqida yozma arza bergan taqdirda. Ikkinchi masala, bu qonunga ko'ra deputatlik yoki senatorlik vakolatlarini amalga oshirishga nomuvofiq bo'lgan lavozimga saylangan yoki tayinlangan taqdirda. Shunga o'xshagan 8 ta holat yuqoridagi qonunimizning 4-chi moddasida keltirib o'tilgan. Muhtaram raisimiz hozir ta'kidlab o'tganlardek, biz birinchi masala yuzasidan qaror loyihasiga ovoz berib bo'ldik. Birinchi masalada mana shu qonunning 1-chi va 2-chi bandlari, ya'ni birinchidan u kishi boshqa lavozimga, ya'ni senatorlik vakolatida egallashi mumkin bo'lmagan lavozimga tayinlanganligi munosabat bilan ariza beryaptilar. Mana hozirgi biz muhokama qilayotgan qaror loyihasi yuzasidan Kusherbayev mana shu qonunning 4-chi moddasiga asosan, 1-chi bandiga, 1-chi holatiga asosan o'z vakolatlarini zimmasidan o'z xohishiga ko'ra soqit qilish haqida ariza berganlar. Shu arizasiga muvofiq qaror loyihasi tayyorlangan. Rahmat. Yana qanday fikr mulohazalar bor? Savollar yo'qmi? Unda qaror loyihasini ovozga qo'ysam bo'ladi. Demak, rozilar. Rahmat. Studiyadan qatnashayotganlar, qarshilar, betaraflar yo'q. Qaror bir ovozdan ma'qullandi. Hurmatli majlis ishtirokchilari, davlatimiz rahbari ta'kidlagandek, kirib kelayotgan yangi yilda ham amalga oshirilayotgan va oshirishimiz lozim bo'lgan ishlarimiz, vazifalarimiz ko'p. Ularni o'z vaqtida sifatli ado etish har birimizdan yuksak mas'uliyat va e'tiborni talab qiladi. Keling, yaratilgan va yaratilayotgan keng sharoitlarning el yurtimizda qaror topgan tinchlik osoyishtalikning qadriga yetib, o'zimizga bildirilgan yuksak ishonchni doim yorug' yuz bilan oqlaylik, zero yangi yil arafasida qilingan ulug' niyatlar albatta amalga oshadi, ijobat bo'ladi. Barchangizga avvalo sihat-salomatlik, oilaviy baxt, xotirjamlik, vatanimiz ravnaqi yo'lida amalga oshirilayotgan ishlaringizda ulkan muvaffaqiyatlar tilayman. Hurmatli komissiya a'zolari, bugungi kun tartibimizga kiritilgan masalalar bo'yicha barcha masalalarni ko'rib chiqdik. Katta rahmat. Majlisni olib borish bo'yicha kimda qanday fikr mulohazalar bor? Ma'qul. Ma'qul bo'lsa, katta rahmat, majlisimizni yopiq deb e'lon qilaman.